Tug'ilgan kuning bilan kela qol, ko'zlaringni yum. Mana shunday. Hozir, hozir. Tug'ilgan kuning bilan. Tug'ilgan kuning Tug'ilgan bilan. kuning bilan. Dadam, meni qo'zichog'imga bu Rahmat, buvijon. Voy, mehr bilan qilingan o'zimizning echkini yungidan. Mendan esa Balki bu tayyorlan. O'sha bo'lishi mumkinmi? Ana xolos. Tosh bolg'alar. Sen doim toshlarni yaxshi ko'rarding-ku. Ha, yaxshi ko'rardim, to'g'ri. Avval. Rahmat, dada. Rahmat, buva. Lekin meni echki yungiga allergiyam bor. Bobul yetkazib berish xizmati. Nima? Bo'lishi mumkin emas. Dada, siz ataylab qilganmidingiz? Tosh bolg'alar shunchaki hazil ekanini men bilgandim. O. Tosh? Qalay! Seni Bobul laqillatdimi? Mana bu tentak Barni, buni ibot deb o'yladingmi? Barni, nima bo'lyapti? Hammasi joyida, dada. Ajoyib sovg'a.